işçilerle gerekenler soruluyor aklıma. Unaç beni ver anamdan. Unaç da geç tüyü ver anamdan. Gel de bakayım. Ne yapıyor lan kutup var ya? Ekelen molda zor bolar diyor. Çempiyonu. Menam şuna kası. Bitti olsun, zor olsun de gelirler ki. Assalamu aleyküm. Çorba Market YouTube kanalının yaşadığı abunatçıları, YouTube çorba işçi bozları. Mana bugün biz Farg'ona viloyati Marg'ilonda Soyboy mahallasidan hurmatli abunatçılar. Sizlerge mesi sigirlarımızı çırayla malumatlarını veriyoruz. Nima yeb, nima ichadi şu hakkıda. Sigir bak sırları bo'ladi bugünkü mavzumuz. Ekeler. Molda chempioni o'tayam bakdor. Mana bu idishlarga e'tibor beringlar. Hurmatli akalar, mashlar haqida nimalarga e'tibor berib, qanaqa sigir olish kerak? Shular haqida sizlarga chiroylab Kozma akamizdan ma'lumot olib beramiz. Hurmatli akalar, bu yoqda mana simental bo'g'oz bor. Bular ikkalasi ham bo'g'oz. Akalar, bugungi sanamiz 7-noyabr haftaning payshanba kuni 2024-yil. Kun hammaga xayrli xayrli va barakatli bo'lsin deb Maşnaka mal, sizler xonadonlarda ham bo'lishini tilab, akalar video rolini boshlaymiz. Kozimjon aka hormang endi. Bormisiz aka? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Joningiz sog' bo'lsin aka. Gap yo'q aka, joningiz sog' bo'lsin. Maşnakangi mal, mana shu yurtdoshlarimizning hammasiga nasib qilsin. Uylarida 10 talab bo'lsin. Mana aka, sizda bo'g'ozlar zo'ri. Bo'g'oz aka bular, ha? Bo'g'oz aka. Gap yo'q. Bir haftalik qoldi ke. Bir haftaligi bor. Baxti ko'ringlar aka. Hali to'ldiradi hali. Yurarni qoladi hali. Gap yo'q, lekin hali Yevropalar chiqadi-chiqadi-yu, festivalga o'tishga bo'lib chiqadi. Gap yo'q. Molda ham o'ta ham zo'r chempion ekan lekin. Rossiyski. Rossiyski. 3-chi qon yutib oldi. Toza qonli-a? 100-talik. 100-talik. Chorniy piyostra deydi aka. Mana, hurmatli obunachilar. Chetdan. Chetdan kelgan, ha? Arzuqlar. Gap yo'q. Mana akalar. Havas qilganlar kommentariyaga yozib qo'yibdilar. 3-chi qoringa. Turabas. Turinchisi ham bas. 3-chi tug'adi, 3-chi. 3-chi, ha? 3-chi qoringa akalar 15 kunligi qolgan bu. Molimizda mana, ko'ringlar. 15 kunlik uzoq. Bir hafta uzoq. Bir haftalik, ha? Bosh qaray, mana bosh. Hali dimlanmagan, obrazni aytib qo'ying. Bog'oz bu variant. Bog'oz bu. Mana dimlanmagan. Mana shu xaltani ko'ryapsizmi? Hurmatli akalar. Yo'shilim emas uka. Yo'shilim emas mana. Suskalari ham original. Yuvoshliklari ham yo'q, joy-joyida mana. Jonivorni ko'ringlar. Mana bu sementalimiz qaray mana. Mana bu yoqda sementali ham bor. Mashlarda akalar hozir ratsionni sizlarga akamiz chiroylab gapirib beradi. Sementali uka bu. İkinci qorin. İkincisiga. İkincisi tug'adi bu. Gap yo'q. Tekshirib olyapmiz uka. Qonigacha. Bu sementali ham chempion ekan lekin. Bitta narsasi bor. Aytsang ishonmaysiz o'zingiz. Nima? Egizchi ekan. Egiz qornida ikkitamikan bolasiz. Lekin gap yo'q. Nimaga dedim, savol berasiz, aytib beraman. Qidirib keldi o'zingizga. O'zingiz qildirdilar, ya? Mana yuvoshliklari akamizni bilasizlar. Uta ham tajriba kuchli. Mana. Tepadagan molni ham yuvoshlantirib o'radi akamiz. Mana. Og'dan o'tib mana, og'dan o'tib mana. Og'dan o'tib. Farqi yo'q. Mana, bu yoqqa o'tib olaylik. Uka, buniki bir haftalik qoldi. Bir haftaligi bor-a buni ham? Chekadan kelganman. Mana. Berkalar akalar. Chekaniki. Endi aka, bular necha mahalla ovqat yeyapti? Shular haqida bir yurtdoshlarimizga qisqacha bir ma'lumot beraylik. 2 mahal beraman. 2 mahal Silovskiy somonlashtirib beraman uka. Silovskiy somonlashtirib beramiz, ha? Oldiga o'taylik. O'ting, o'tiring. 2 mahal. 2 mahal. Yo'q, Silovskiy yozgi. Yozgi Silovs, ha? Mana. Hurmatli obunachilar, mana. Oldida har safar mana shunaqangi nima turadi, ha? O't turadi. Molda oxirida yem uzilmaydi. Yem uzilmaydi, ha? Yem uzilsa mol aynaydi uka. Keragini yeydi, keragisi qolaveradi. O'ziga keragini yeydi akalar, qolgani qolaveradi. Yangilab-yangilab turaverar ekan akamiz. Ha, shu. Gap yo'q. Mana bu molni egizdiryapti akamiz.
ikkita tug'arkanmi. Lekin hozir videoda ja u darajada ko'rinib bormayapti-yu haykala. Mol o'ta yirik mol. Bo'ylari ham 1.55 plus minus bor. Yirik narsa. Mana buni endi u idishlariga baho berib qo'ying. Labbay aka. Issiq suv a? Mana hurmatli akalar. Issiq suv ichadi. Hozir suvlarni ko'rsatamiz. Mana bunaqangi kichkinalardan ham bor ekan bizda. Bularni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana Asilbek. Mana hurmatli akalar. Issiq suv ichadi. Mana bu yoqda buni nimasi bor aka? Ichida. Piltasi bor. Tenti bor. Isitdi beradi. Kimlar sigirlarim bor kimlar? To'xtang. Bular ikki mahal o'tiydi-da. Bo'ldi, ularni keyin ko'rsatamiz. Video davomida. Nima nimalar edi? Beda edi mana, uni beda. Beda berasiz? Bo'ldi, kechma shuni yana shuncha vaqt mana. Mana beda, slyoz, somon, ha? Mana beda. Mana hurmatli akalar. Sigirlarga. Sizda ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqangi akalar, bedalar bering. Bu cho'lxa ham, cho'lxani silosga aylashtirib beramiz. Ikki mahal. Hurmatli obu narsalar mana. Sotiladigan variantlar akamizda. İkinci qorin, ha hammasi, ha? Eh, hammasining yonida bolasi bor ekan, akalar. Bitta unajani bor. Qaysi biri xumor? Qashqaniki. Mana buniki, ha? Semental gibridmi? Nima bu? Gibrid ekan-a bu, ha? Ana jani bor akalar. Mana. Bu ham bolasini ovoz. Eh, buni bolasini ko'ringlar, akalar. Necha oylik deysiz bunga? Necha oylik emas, aka? O'zi bilmadim endi. Baho berinchi, Asilbek. 1-2 oylik bo'lsa kerak. 2.5 oy. 2.5 oylik, ha? 2.5 oylik. Ya'ni suskalari o'tsin uzun, ha? 0.5 stakanga o'xshagan suskasi. Mana bog'ochani ko'ring mana. Ikkinchi qoringa bog'adi. Ikkinchi qoringa bog'osi. O'ta yuvosh bu. Yuvoshliklari zo'r bo'ladi aka bularni. Mana uka ko'rsating. Mana. Obunachilarga ko'rsating buni. Qarang. Ekanda mana shu nimasiga hayron qolamanda yuvoshligini. Mana. Ko'r mana. Kozim aka mishosa liboy molam yuvosh bo'lib turadi aka. Mana shunga hayron qolamanda men. Qanaqadir bir buni qarang mana. Hayvatingiz bormi mollarga nisbatan deymanda. Ko'taring bu yoqqa olib qo'ying. Mana uka, kengiruvga o'xshab sakrab o'tib ketdi. Mana bu ham. Mana. Nima? Hammasi ishlaydi uka buni. Hozir sog'ib ko'rsatib beraman uka. Hammasi. Ko'rsatdilar, ha? Mana hali opa ko'ramiz bormi? Aha. Opa singillarimiz. Hali yangi rozovladi-yu. Aha. Ashinga, mana qani mana. Bolasini ovozchi. Bolasini ovoz. Sal kunda yoniga kirib qoladi mana. Oho, naporlar. Siz kerak juda ham yumshoq va aka. Yaxshi qulish tez ekan. Napor ham zo'r ekan, suska ham tutamlari ham o'ta yumshoq ekan. Mana. Hurmatli obunachilar, mollarda pokizaligiga e'tibor beringlar. Akamiz mana azonda turib mehnatini qilgan buni. Mana. Yana opa ko'lar aytib bering, Asilbek. Dimlanmagan mollar. Dimlanmagan, ha? Gap yo'q. Mana uka bu. Buniki ham, buniki xonaji mashinasi. Aha. Bu xonaji. Buniki xonaji mana, akalar. Bolani ko'ringlar. Xonajim bo'ladi. Buniki ovozcha mana, qasdiga. Buni sinov ovoz. Mana. Bu ham yo'q, shu yerlari. Bularga ham ikki mahal qaraysizmi aka? Ha, ikki mahal. Mana. Ye, yuring, qo'lingiz tushib ketadi. Mung'aray endi ana. Buni ham bolasi ovozcha. Buniki ham ovoz ekan mana. Uzunliklari ham zo'r ekan mana sigirda akalar. Mana. 20 tadan ustida sut bersa kerak aka bu. Uka 20 tadan beraman mashinalar. 20 tadaga beraverasiz, ha? Asilbek. Labbay aka. Mana hali yangi rozoq ekan odamlar bor-ku, oilalar. Mana. Nechta beradingiz mashina? Yangi rozg'or deganimizga endi akalar nima demoqchi akamiz? Haligacha ko'p sut bermaydi bitta oilani, lekin siz qancha sut bordingiz mashinada? Bo'lsa kerak 10 tani ustida. Uka, sizlar yaxshi. Uka, bitta narsa aytamiz. Ishonmaysiz? 15 sut beradi mashina olaman. 15 ta? 15 sut beradi. 15 taga beraman mashina. Seriozmi, ha? Mana akalar. Bolasini ovozcha buni.
15 ta sut beryapti akamizdan. Olgan o'tin to'yadik. Lekin hurmatli akalar sut beradi deb gapirgan bilan qarovini qilmasalar bermaydi. Sut og'zida bularni. Og'zida aka. Atalay ichadi ko'p bizda. Uni tayyorlab beraman aka. Cho't yig'ilib. Issiq suvlar ichadi. Ya bittagi suv ichadi, kechqasi suv ichadi ko'p bizda. Gap yo'q, qarovini qilish kerak. Hamma yo'q aka, cho'tga qaralatdim bizda. Gap yo'q, mollarda shu. Turishlariga akalar pokizaligiga bahona berib like turib qo'yinglar. Hammasi like bepul bosish. Sizdan hech qanaqangi pul nega baytolmaydi. Ha, bu ham zo'r narsa ekan lekin. Ikkinchi qoringa. Birinchisida nechta sut bergan ekan bu? Uka, to'g'risi bu qo'shnimizning molidir. Aha. To'yqilagandan keyin oldimdan. Birinchisiga nechta bergan ekan? Birinchisiga 17 ta 16 sut bergan ekan. 20 ta beraman men. Xudo xolasa ikkinchisida ko'p berar ekanlar. Morada ochilgan payt keldi-ku buni. Gap yo'q. Mollar o'ta ham chiroyli. Ro'zg'or boblaridan ekanda bular, hurmatli obunachilar. Mollar sifati o'ta ham gul. Narx-navolarni aytib qo'yamiz lekin. Sog' beraman aslida, ko'ra, shunda aytib ketaman uka. Gap yo'q. Aka, bularni narxini endi aytib qo'ya olaylik. Mana tuqqandan keyin ko'y 20 tutib yuraman. Bir haftalik qolibdi akalar mana. Molni sifatiga, korpuslariga e'tiborni berib qo'yaverasizlar. Yaxshi mol ekan lekin yuvoshliklari hamma yo'q joy-joyida. Narxi aka? 26.5. Kami bor. Kami g'ij-g'ij aka. Ha. Savdosi bor akalar. Kami serob. Akalarimiz endi narxi turadi, aloqaga chiqib, muomalani cho't yig'ib narx tushirib olish o'zlaringni qo'llaringlar aka. Ko'rdim desa tushib beraman uka. Joning sog' bo'lsin aka. Shu gapingizga bormanda. Asl beda ko'rdim desa tushib beraman. Bunisi 24.5. Gap yo'q. 20 ta sut kelyapti. Bolani ko'ryapsizlar akalar. 4-5 oyda enadan o'tib ketadi inshaalloh. Yaxshilab qarovini qilsalar albatta. Bunisi. Bu sigirsan qarish. Chiralay. Bolani o'qcha. 12 ta sutga berar ekan akamiz. Lekin 15 ta ham beryapti ekan. Mandagi 15 ta beryapti bu. Gap yo'q, tutamlari, naporlari zo'r ekan. Narxi qancha ekan? 18. Gap yo'q. 18. Buni xonajim. Buni narxi qancha ekan? 23.5. Gap yo'q. Bularda akalar bo'ylari 130 plus. Plus minus bor endi. Plus minus bor. Hurmatli obunachilar. 24.5 mana. Gap yo'q. 24.5dan shunda 49 bo'ladimi? Kami bor. Jupi? Ha. Aloqaga chiqsa, aka, jupini olaman desa qancha qilib beramiz? Qo'llarni ovoz. 18 litr, 20 litr sutga beramiz. 45 larga bitirib olsa bo'ladimi jupini? Kelishsin, ustida ko'rsa kelishamiz. Nech pul deysiz? Gap yo'q. 45 jupi. Yo'q, yo'q, avro, nima? Asalbek yutib. Telefon qilishaversin. Balki 44ga berib yuborasiz, qaydan bilasiz? Sizga 47ga. Muomalaga. Muomalaga qarabdi endi bu yoqqa. Aka, yo'qlaysiz. Hurmatli obunachilar, narxlar eshit bilan kami ko'p. Kami g'ich bech uka. Aloqaga savdosini qilib. Olaverasizlar mana. Mollarni zo'rlari, chaqqonlarni. Sog'li bo'ldi uka. Sog'li bo'ldi akalar mana. Ko'rishib telefon qilishaversin. Gap yo'q. Mana akalar, paqirlar to'ldi уже hammasi. Hammani taklif qilamiz akalar, kelaverasizlar, ishonarli mollarimiz eng asosiysi. Yosh mollar va ishonarli. Sutlari zo'r ekan hammasi. Aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. Behijolat vodiy bo'ylab dastavkalarni qilib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.